Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, bizani muxlislar. Xudo xolosa, biz navbatdagi to'y xizmatimiz yetib keldik. Bugungi xizmatimiz bir, ya'ni Yangarik tumani Jahon to'yxonasida Rossiyada musofir turgan ixtiyor og'amiz Makkarimov nomidan qarindoshlarining to'yinda ikki jub shok qo'shiqlarimizni aytib, ixtiyor og'amiz nomini tabriklab ketamiz. Assalomu alaykum, deymiz hurmatli davramiz qatnashchilari. Avvalambor to'ylar xonadon musofirlarni tabriklaymiz. Janoba kuyovimizga baxt tilaymiz. Shu yerda biz Rossiyadagi ixtiyor og'amiz Makkarimov nomidan tabriklab tashrif buyurdi. Xudo xolosa bizlarga men yo'q ukimlarga bir juft shohurga qo'shib aytib ketasanda deyarli bir yarim oy bir yozdirib qo'ydi. Shuning uchun bir juft shoh yana qo'shib aytib beramiz. Barcha davlatlarga tilak etamiz. Marhamat. Tezdan boshlaymiz. I'm not a man.
سلامت بولی فایزیزگه کوست دیگمسن سنتیزگه کوست دیگمسن از